Xudo xohlasa, Damazni yutib olamiz biza. Ha, Onix yutib olsam, mazza qilib aylanib yuramiz, o'rtoq. Mashina yutib olamiz deyaptimi? Damas bilan Onix a? Men buni aniqlamasam ichim qizib ketyapti. Hozir oydinlik kiritaman. To'xta, qayerga ketyapsan? Flair tarqatgan ketyapman. Ha, ishlaringni qilaver. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, hurmatli mijoz. Qani, tashqarida eshityapman, Onix, Damas deyishyapti. Mashina tarqatyapsizlarmi? Munis savdo do'konlarimizda jaziramada muzdek narxlar aksiyasi davom etmoqda. Siz bunda mahsulotlarimizni tan narxini 6 oygacha bo'lib xarid qilishingiz mumkin. Aynan qaysi mahsulotlar? Artel brendiga tegishli muzlatgich, raf chang yutgichlari, kolonka hamda shunga o'xshash boshqa mahsulotlarni xarid qilsangiz, aksiya ishtirokchisiga aylanasiz. Siz bu aksiyada Onix, Damas, skuter hamda qimmatbaho sovrinlarni qo'lga kiritishingiz mumkin. A, g'oliblarni qachon aniqlaysizlar? 5-6 iyul kunlari soat 19:00 da ijtimoiy tarmoqlarimizda jonli efirda aniqlaymiz. Ay, Damasni ham, Onixni ham o'zim yutaman. Munisimdan aylanay.